Qo'qonlik tabib mani ko'rsa, seni Alloh ursin, qorning teshilsin. Men rozi emasman bergan pullarimga. Shuni men farroshlik qilib, uborsalik qilib, men shunga pulni yig'ib-yig'ib olib kelgan edim. Bir uyga 10 ta ayol yollagan, bir uyga 10 ta erkak yollagan, bir hovlida 3-4 комната da hammani erkaklarni, ayollarni yollagan. Tabibni oldiga boradi, aytadi: "Mana men kasalman, yurolmayman, qayerdan keldim?" deydi. O'zim ko'zim bilan ko'rdim, u xotin yuradi, soppa sog', просто o'sha tabibni qorni teshilsin, rozi emasman. Qo'qonlik tabibni sirlari ochildi, do'stlar. Hozir tojikistonlik opamiz bilan gaplashib qoldik. Nima bo'lgan, opa? Assalomu alaykum. Hammalaringizga salom. Siz Tojikistondanmisiz? Man Tojikistondanman. Qo'qonlik tabibni oldiga qachon borgansiz? Qo'qonlik tabibni oldiga 2020-yil bordim. 2022-yil. 22-yil borgansiz, Ha. Aha. 2022 Qancha yil. pul to'lagansiz? 15 ming somon to'lab chiqib ketganmiz tag'om ikkovimiz. Dollarda qancha bo'ladi? Dollarda 1,5 ming dollar. 1,5 ming dollarga mana shu qizchangiz yurib ketish uchun olib borgansiz Qo'qonga. Ha, shu 1,5 ming dollarga shu qizchamni yurishini, uni biz uni YouTube'da ko'rdik, odamlarni yurg'izadi ekan. Biz bir oy YouTube'da kuzatdik. Haqiqatdan ham yurg'izib yotibdi odamlarni. Man aytdimki, ha, Xudodan umid, endi Iqbol Soliyev qo'lida toklari bor ekan deb bunday reklama qildi. Borsak, bunday qilib qizimni kallasini silaydi ekanu, boshqa qaramadi ham. Shu bir silab qo'ydi, tamom. Qaramadi ham. Mana Keyin qanday bilib qoldingiz? Qanday bilib qoldim? Birta xonadonda yotdik. U xonadonda soppa sog' ayollarni kolyaskada, o'sha uyda kvartirant turadi ekan. Arendani kvartira. Ayollarni yollagan boshqa uyga. Uyga yollagan, bir uyga 10 ta ayol yollagan, bir uyga 10 ta erkak yollagan, bir hovlida 3-4 комната da hammani erkaklarni, ayollarni yollagan. Biz bir xonasida tag'om men qizim, farzandlarim bilan yotdim. Bordik, ha, biron результат yo'q. Ilhom degan ukasi domilla bor ekan, u uydan bir ikki uy nari ko'chada ekan. Nari ko'chada uning uyiga ham bordik, u hech narsa, faqat yolg'onchi tabib ekan. Mana bizni pullarimizni yeb yubordi, o'zi olmaydi pullarni. Umuman foydasi bo'lmadi. Umuman foydasi bo'lmadi. Mana qizim o'zi olmaydi pullarniyu, охрана ga kelib olib ketadi. Охрана ga katta sumkani olgan, pullarni beringlar, beringlar, u гостиница ga beramiz, yemoqqa beramiz, hammasi 15 ming dollarni, 15 ming somonni berib, o'sha tabibga chiqib ketdik, pullarimizni tamomlab ketdik. Ha, opamiz aytishi bo'yicha, opamiz shu tabibga borgan ekan. Yolg'onchi tabib ekan. Qo'shni uylarga o'sha odamlar yollagan ekan, 10 ta ayol, 10 ta erkak yollagan ekan. U ayollar borar ekanda, yolg'ondan yaxshi bo'lib ketdi derkan, u ayollarga ovqatini, o'sha xizmat haqlarini berib, shunaqa qilib yollar ekan, opamiz aytishi bo'yicha. Nima deb o'ylaysizlar, mana shunaqa qo'qonlik tabibga tushib qolganlar bormi? Kommentariyga yozib qoldiringlar. Qo'qonlik tabib mani ko'rsa, mani pulim, mana shu invalitimni pensiyalari uni teshsin, o'sha qornini teshsin. Man rozi emasman. Iloji bo'lsa, kartamga tashlasin, mani pullarimni kartamga tashlasin. O'sha qo'qonlik tabib teshilsin. Yana aytadi, men реальный tabibman deydi. Реальный tabib emas. Mana shunday qilib qo'liman, mana shunday silab o'tib ketdi, tamom. Shunday silaganiga bizdan 300, 3000, 300 mingmi, 300 mingmi, shunaqa pul oldi har kuniga. Bir kunda ikki marta ham qatnadik. Bir kunda sahar bir marta, soat 5da bir marta qatnaymiz, обед da keyin kechquruniga bir marta qatnaymiz. Seans olsalaring tezroq olsalaring, tez tursalaring tez yuradi deb bizni aytishdi, biz qildik. Bitta xotinginani ko'rdim, xotingina chigasini eshikni og'ziga qo'yib qo'yadi, o'zi hovlida yuradi, nonini yeydi, yana boradi, o'sha tabibni oldiga boradi, aytadi: "Mana men kasalman, yurolmayman, qayerdan keldim?" deydi. U bo'lsa chigasini olib irg'itib yuboring, buni o'tin qiling deydi. Man bo'lsa o'zim ko'zim bilan ko'rdim, u xotin yuradi, soppa sog', просто bolalari, qiz, o'g'il qizlari qarashmaydi ekan, o'sha yerga kvartiraga yotib olib, ham mablag' berar ekan, ham yemish ichishini berar ekan, shunaqa qilar ekan. O'zim. 10 kun, 12 kunni, 13 kun turib, 15 000 samanni berib, o'sha tabib mani реально man tabibman, haqiqiy tabibman deydi. O'sha tabibni qorni teshilsin, rozi emasman. Shuni invalitimni pulini yedimi, men rozi emasman. Mana O'zbekistonda o'sha nima deydi, milisalarda nima deysizlar, ichki ishlari, o'shani olib borib qamanglar. Kimdan olgan pullar bo'lsa, hammasini qayirib ber denglar. Охранник lari bo'lsa, kelib bizdan pulni oldi. Mana qizimga результат yo'q. Ha, Allohga soldim deydi. U bizda aytadiki, biz aytsak, комментария siga yozsak, aytadi: "Allohga soldim." Allohni seni Olloh ursin, qorning teshilsin. Man rozi emasman bergan pullarimga. Shuni men farroshlik qilib, уборщица lik qilib, men shunga pulni yig'ib yig'ib olib kelgan edim. O'shanga olib kelib лечение qildim. Pulimizni yediyu, foydasini bo'lmadi. Ilhomiy ham yolg'onchi, Ilhom tabibiy ham. Mana kelsin, men Dushanbe shahridaman. Dushanbe shahriga ham kelib, hammani aldab ketdi. Xo'janlarga kelib aldamchi u, hech kim ishonmasin. Mana meni реально kasal qizimni pulimni yedi, tamom. Bir результат bo'lgan bo'lsa, mani pulim teshsin u qo'qonlik tabibni. Ilhom nima, Soliyevmi, kim, Ilhom Soliyev, mana men uyingga bordim, hovlingda o'sha zangori забор qilib qo'ygan eding, to'sib qo'ygan eding. Mana shu qizim tag'om ikkovimiz borgan edik. Shu invalitimni pensiyalari seni teshsin. Shunga ukol olib bermadim, seni YouTubeda ko'rib borib, YouTubeda iloyinam seni Xudo ursin. Assalomu alaykum, muhtaram janobiy Shavkat Miromonovich, o'shani ushlab, пожизненно ga qamab yuboring. Bizni pullarni yeb yuborgan. Mani bolam sog'aymadi. Men Xudodan har kuni so'rayman o'shani qorni palqillab teshilishini. 11,5 ming dollarimni yedi, meni qizim tuzalmadi. Iloyim Shavkat Miromonovich, iloyinam bir odam jo'natib, olib borib пожизненно ga qamang unaqa мошенник larni.